Rossiyadagi hamyurtlarimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz Milliy Pay ilovasi orqali O'zbekistonning barcha banklaridagi so'm kartalariga eng baland kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, Milliy Pay ilovasi orqali siz mobil aloqa, internet, kommunal to'lovlar va televideniya to'lovlarini ham amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Milliy Pay ilovasini hoziroq Play Marketdan yuklab oling va baland kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Buni qarangki, Ukrainaning prezidenti Vladimir Zelenskiy Germaniyaning Rheinische Post gazetasining yozishiga ko'ra, yaqinda ona vatani Ukrainada xuddi Sovet Ittifoqi tarixida kuzatilgandek yirik turdagi qatag'onni boshlamoqchi. Rheinische Postni bildirishiga ko'ra, Zelenskiyni bu ishni qilishga uni o'z o'rnini yo'qotish xavfi yuqoriligi sabab bo'lmoqda. Endi Rheinische Postni shu bo'yicha aniq faktlarga yuzlanamiz. Vladimir Zelenskiyni bugungi kunda Ukraina hududida ikkita sinmas va haqiqiy raqibi bor. Bularni birinchisi Ukraina qurolli kuchlari qo'mondoni general Valeriy Zaluzhniy bo'lsa, ikkinchisi Kiyev meri va G'arb bilan Zelenskiyga ko'ra yaqinroq, shuningdek ochiqroq aloqada bo'lgan Vitaliy Klichko hisoblanadi. Rheinische Postni urg'u berishiga ko'ra, yaqinda Zelenskiyni boshlashi kutilayotgan qatag'oni aynan yuqoridagi ikki shaxsni reytingini pasaytirishga xizmat qiladi va Zelenskiy bu borada birinchi qadamni tashlab ham bo'ldi. Bu qadam ham shundan iboratki, Zelenskiy 28 noyabr kuni navbatdagi bayonotida aholini favqulodda holatlarda jon saqlash uchun butun Ukraina bo'ylab barpo qilingan maxsus bunkerlarda shart-sharoit yo'qligini ma'lum etib, Kiyev meri Vitaliy Klichkoni o'z vazifasiga mas'uliyatsizlik bilan yondashganlikda ayblagan. O'tib tushgani shuki, Zelenskiyni partiyadoshi David Araximiya ham Zelenskiyga qo'shilib, Kiyevdagi barcha sharoitlarga ega chodirlarni ko'pchiligini yopiq holatda ekanini bildirib, u ham Vitaliy Klichkoni o'z vazifasini bajara olmayotganlikda ayblagan. Xo'sh, buni qatag'onga nima daxli bor deydigan muxlislarimizga qisqa javob. Rheinische Postni yozganlariga ko'ra, dekabr oyida Ukraina poytaxti Kiyevda Rossiyaga ishlaydigan kishilarni xalq orasida izlash jarayoni ommaviy tarzda amalga oshiriladi. Garchi bu ishni qilishni Vitaliy Klichko Zelenskiydan to'xtatib turishni so'ragan bo'lsa-da, Vladimirlarning kenjasi katta tozalashni Kiyevdan boshlashga qaror qilganini ma'lum etdi. Rheinische Postni xulosa qilishiga ko'ra, Zelenskiyning maxsus xizmatdagi askarchalari dekabr oyida Kiyevdan bir amallab Rossiyani soxta ayg'oqchilarini qo'lga olishadi va ular keyin tergov jarayonida bilmagan holda o'zlarini Vitaliy Klichkoga ishlashini sotib qo'yadi. Qarabsizki, katta tozalashni asosiy qurboni Kiyev meri bo'ladi va Zelenskiy o'zini raqiblaridan birini o'zini porloq yo'lidan olib tashlaydi. Endi Qo'shma Shtatlardagi ko'pdan buyon biz ayta olmay kelayotgan davlat to'ntarish haqida to'liqroq ma'lumot beramiz. Xabaringiz bor, Qo'shma Shtatlar temir yo'l kompaniyalari xodimlari ommaviy tarzda ish tashlab, qo'zg'olonga tayyorgarlik ko'rmoqda va bu qo'zg'olonga aslini olganda dekabr oyini boshida start berilishi lozim edi. Washington Postni 29 noyabr kungi xabariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Bayden Kongress aynan shu qo'zg'olonni to'xtatishga yordam ko'rsatishni so'rab murojaat qilgan. Eslatib o'tamiz, bordi-yu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi barcha temir yo'lchilar ish tashlash qilib qo'zg'olonga qo'shilsa, unda umumiy sonlarda 765 ming kishi ishsiz qoladi va ularni barchasi bir kun o'zida Amerikaga dushmanga aylanadi. Bu esa inqirozni to'xtatish va oylik maoshni ko'tarishni so'rab boshlangan qo'zg'olonni haqiqiy fuqarolar urushiga aylanib ketishiga, keyin esa bu ishga armiyani aralashishiga va nihoyat so'ngida Qo'shma Shtatlarda davlat to'ntarishi yuz berishiga olib keladi. Bayden esa bu ssenariyni oldindan sezib, Kongressdan shu fojiyani oldini olishni so'ramoqda. Biroq Kongress bunga qanday yechim topa olish haqida Washington Post hech qanday axborot taqdim qilgan emas.
Mavzuga xotima o'rnida shuni aytish kerakki, yana 31 kundan keyin yakunlanadigan shu 2022-yil insoniyat tarixida u ko'rgan eng notinch yil bo'lib faqat tarixda qolsin. Kelayotgan yangi yil esa sayyoramizda tinchlik, ezgulik, omad va rivojlanish yili bo'lib muhrlanib qolishiga ulkan umid bog'lab qolamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.